Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Biz mana inomarkalar olamiga tushib qoldik. Endi nima deydi? Bu Xo'jand bozoriga prosta sravnenie uchun. Endi biz mashinani yaxshi ko'ramiz-ku, bozor kuni edi. Bugun bozorga tushdik. Land Cruiser Prado 2008-yil Yevropadan keltirilgan mashina. Narxi endi somonda aytib o'tiraman, narxi 26 ming dollar, 25-26 ming dollar edi. Lekin holatini bir baho beringlar, ko'rinadi mashina. Mana qinda yaxshi nipillarni birinchi marta ko'ryapman. Orqasini qaranglar. Agar bunaqa holatdagi Land Cruiser bo'lsa, bizlarda qancha bo'lishi mumkin? Jahongir nima deb o'ylaysiz? Ikkinchi mikrofon taqaymiz bizga. Kerak emasmi? Ha? Assalomu alaykum. Salon kojinni polnichda zavodskoy. Elektr paketlarda ekan. Buni nimasi vidurlarini tozalagan qaranglar. Пробег сколько раз здесь? Сто двадцать пять. Брызги на бесить, мини юрген экан машина, лекан. Ола, вообще зур. А тут номера стоят европейская, из Европы привезен, да? Германия, именно вот немецкая номер трупты, Германия келтірілген, машина холады құтты, яңгыды. Енді, для сравнения, өзімізді нема бұшын, нема дейді, бозамыз бақан, ешіларын, елпіліш бақшы бақшыға чекен. Енді, қарайна бені, таныштырып өтіп машиналарды, бұнысы кетіш білім, нарқын білдік бұны. Honda, Lexus, BMW, Toyota, Toyota, Lexus. Шынақы машина көрген болды, мазақ бар, енді, просто Lexus сөріп көрамыз олысы. RX edin bu? RX. RX 2017 yılı iken. Bu ne gelsin tabağımız mı yok mu? Salam aleyküm. Akto kazayın. Biz neyiz? Cına interesna prost. RX, RX. Можно по доллару сказать? Доллар сколько будет? Доллар. 40 тысяч доллар. Короче, 40 000 доллар иген машина. 2017 yılı. 30 000? 40 000 доллар екен машина. Мұнаға салондаған көрген мүдіз? Салонын. Бері күшіген бұр екен. Ақыраник. Бұл ең қызығы, мұнаға 40 000 доллар, бұл 350-лі F-Sport пакетті екенді. Өйтші машинан ашылды. Бұл салонын бұл сүйімкақ бұр ең. Бұл башқа ашылмайды. О, F-Sport. Шунчу нам 40 000 екен, да, бұл? Агар обычный версия болса, 40 000 болмайды, бұл? 2017 елі. Нечі пробеге мұнда ке? 370. Яңы машин екен, бұл? 370, 50 000, у F-Sport масту? Бұл обычный. Мұны мана салонынан қарайын қандай машина екен вообще. Лекин әр дүйім Lexus обычный салон қылады, біласыз ба? Қызыл білен қора қандай комбинезон қылып. Лекин машинаға. Екі мың он бес. Елі он бес екен елі. Фоматик полностью. Мерседес. Енді Мерседесті қарайынлар да, бана бұл жауынғы ғыромлық қырайымсыз лекен. Айтамын маға? Сіз BMW фанатыз, Мерседесті өткізі бармақ шығар әліңіз, принципиалыны. Мерседес, неш білеген Мерседес? 35 мін, а? 35 мін. 35 000 доллар, 2015 yıl. 2015 bize 35 000 dolarlık beran mı verme? Yani bilmedim, bize bazı kaç satır aldı, 35 000 dolar iken. Dizildi. Fonsu Fomatic. Kengisem Lexus, 2015 yıl. Bu LS mi yönüm ama? BMW X. BMW X mi? Bu RX mas mı? RX bu eski versiyası iken. Litva'dan kelingen maşını.
Bunun yan narxı neçə biləkən bunu? 2015. 15. Bu neçə bil? 27. 27 min dolar. Mana BMW. Bu nima? iPhone mi? BMW iPhone. Endi mayli. O'tkazib yuboramiz bu iPhone. O'tkazib yuboramiz, kerak emas. Aka, assalomu alaykum. Alaykum assalom, tushdingiz. Mashina necha pul ekan aka? Mashinangiz necha pul ekan? 200 000. 200 000. 200 000. 20 000 dollar. Probek. Probek qancha ekan? Cham probek. 200 000 probek. 200 000 yurgan ekan mashina, dizel. 2 litrlik. Endi bu stokovoy. Bo'ladimi, bo'lmaydimi? Yo, bo'lmaydi. Holatlar yaxshi ekan bunday. Polnisi koja. $20,000 qanday sizga to'g'ri kelyaptimi? Endi bu dizel motor bo'lgani uchun ham bu. Bu skidka ham bo'ladimi? Paru skidka ham ekan ekan. Chans ham. Ba'zi skidka ham ekan maksimalni. 180 000. Tamam. Короче, 18 agar maksimal skidka da bo'lsa 18 000 dollarga olsa bo'lar ekan mana mashina. Endi arzidim yo'qmi o'zlar kommentariyda yozishlaring mumkin. Yana bir telefon, bu ham bizni o'ylashimcha buni ham narxi shu ahvolda. 18 000 20 000 dollar. Tamam, Range Rover da olaylik, Range Rover ham bor ekan. Range Rover da egasi yo'q, lekin telefon raqami bor ekan. Ne interesini dedik şunun narxını bilişimiz var. Yani belki başkasını görürüz, o topu çıkıp kalır. Lexuslar. Karoç bulardı. Egalar yok, lakin arkada hem maşınlar var. Yani bırak üst üste tam onu sorup getirdik. Bu şu Toyota Crown mu? Camry mi? Yangisi mi? Rostan. Hani yangisini birinci marda yakından koruyorum. Camry kimden ekan? Камри, сизам аке? Ассалому алейкум. Доллар да сколько будет? $44 000 бөлер екен орталар. А можно открыть? Нет, да? $44 000 яңгы Камри. Это гибридный? Гибридный Toyota. Янги, пачка, але 0 пробег, да, здесь? 0 пробег. $44 000. Внешний вид, бахо беринглер. Бринчи марта живой корема машина. Менге охта лек. А? Яхса? Оркаста нам. Бу Toyota не чил, бунусы? 80 olgan bo'lardiz, bunisini bunisini. Ha? Men ham uni olgan bo'lardim, bu. Bu 23-chi ekan, bu 0 probek, bu ishni yurgan. $41 000. Bizlardan nechmi shunaqalar? Shuni ham yo'q, qimmatmi? Bu bozor borgan bo'lsa, sравнение qilib ko'ramiz. Narxlarini. Dalish ketamiz yo'q, bunda tushamiz. Ha? Bunda ketamiz. Rahmat qalam. Bu Dorest. Chang bosadigan BMW X5. X5 mi? BMW X5. 2020-yil vagon ekan. Mana shuni interesasi so'rab ko'raylik. Assalomu alaykum. Narxi qancha bundan? 700 000. Dollari chansin besha dollarda. 2020 yıl BMW X5 M paketi, короче, olmuş $65 000 böyle erken maşın maşından lan. Какой объем здесь? 3-литровый? 3-литрлик. Бензин, да? Дизель. Твин турбо.
Машина 65 000 доллар ортаңлар. BMW X 5. Ha, bu keyingi chiqqan pokoleniyasi mana orqasini ham so'mka qiling. Farlar yonib turibdi. Necha baho mashina? X Drive polnoprivodniy. Har doim aytamiz, BMW-ga gap yo'q, bizlar tan olishni bilamiz. BMW-chilarga o'xshab Mercedes-ni maqta olmaysizlar-ku, bizlar maqtaymiz, zo'r mashina. Tak. Honda Civic bizlarda bular yo'q. Kia Optima. Kia Optima necha pul bo'lishi mumkin? Kia Optima. Kia Optima 2019-yil motor, 2 litrlik. Egasini ko'rmayapmiz. Kia Ashmoy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kia vash. Qaraychi ko'p mashinalarni egasi yo'q. Toyota nima bu? Amerikan kekin. Camry. Sarakovka. Lekin Sarakovkani narxin qissasak bo'ladi, chunki bizlarda ko'p bu mashina. Bilasizmi? Sarakovka. Mana F10, to'g'rimi? F10 shunchalik juda ham ko'p. Imini mana Xo'jand shahrida, lekin nimagadir bizlarda popular emas. Men so'rayman, kimdan minib yurgan bo'lsa, injiq mashina emas ekan. Bir to'la Xo'jand shahrida mana Lacetti turibdi, avtomat ekan. Так, короче, 1.6 ekan, gaz qo'yilgan, 2007-yil, narxini so'rab ko'ramiz. Assalomu alaykum. Aka so'zi. Assalomu alaykum. Mashina chasmi? Короче, dollarda где-то 3000 dollar bo'ladi. O'rtoqlar, bu legenda emas degan, legenda demanglar. Legenda avto, legendar avtomobil narsa ko'rsatdi yozib, BMW, Lexus, Toyota lardi, mana 3000 dollar. Skitka mı ekne? Maksim skitka boşu çanış mı yaşam? Dekas mı duraş ne kim ne boşu maksimali doda... Kime gavim, kedem kim mi dekas mı oturuyor? Ha? Ne, prosta mua kantesim arkadaşım. Mua Uzbekistan blogeri mua. Siz sonra skitte mi yaşam? Karoçı, maksimali skitka da 3000 dolar böyle ekin karoçı maşı maşını. 2007 yılı 1.6 hafta mı? Hakacım, pazar olmak, salamat boşan. O'rtoqlar. 211 rang oq rangda. Avion dvigatel bilmaymiz necha. Bejivi nima salon. Motori obichni bo'lish kerak, yo'q. 3.5 lik ekan. Полностью электропакет деген ғой. Pami sedenlari bor. Hozir narxini so'raymiz. Assalomu alaykum. Mashina kiya? Tanimadim. Qarach, mashina egasini topa olmaymiz. Bir ko'p mashinalar egalari yo'q-da. Zo'r dollar. 55 so'm ish. Da zo'r ish. Bolotar. Dayniyim, ha? Короче, yozda короче. Cooks like. Yozda короче. Ketyaptimi? O'rtoqlar, Lexus IS 2008-yil, 2.5 lik motor, benzinda ekan. A, Gujovardagi shu. Yevropa. Yevropeyskiy nima? Lexus ichlari zo'r ekanmi, yo o'z ko'rsiz. Narxi 11 000 dollar, yana kelishamiz deyapti avtomat korobkada. Endi bular ruchkada bo'lmaydi. Men ruchkada ko'rmaganman Lexus IS-larni. No. Lekin maksimal skidka mi ekan, chansim yo'q aka. Максимальный. А, доллар. Максимальный скидка, да, вертолет, короче, машину можно 9 000 долларов берли. Энди, знаете, 9 000 долларов не берет базар, мы знаем. Özlem bilgen moşunanı ver. Lexus IS'li bir yerim. 2008 için. Çan para bekince de. Daha 100 bin para bekince ötüme gel moşunanı. Ne için bak o moşunanı? Tamam mı? O ne? Pasta yanı. Çünkü Lexus'ı yakış görürüz ki. Hakikaten. Hazır olma. Salamat başlayın.
Evropadayım, Rossiyadayım, bütün dünyada özüm şu golf klası deydi, özü hamı moşnanı şuna takoslaydı, hatchbacklardı. Jüdem yaxşı avtomobil, nima uchun lekin bizlarda bozorimizga kirib kelmaydi bu avtomobil, lekin bu avtomobil juda ham nadyojni, zo'r yuradigan mashina, mayaqki. Assalomu alaykum. Mashina chansmi aka? Ha? 85. Qarochi 8,5 ming dollar atrofida. Sola chani. 2009-yil mashina, mashina mexanikada. Salon uchirib yuboring. Bu avtomobil ko'rinishdan kichkina ko'rinadi, lekin bor juda ham ichlari shinamgina katta mana. Orqasini prosta syomka qilib ko'ring. Mana. Shunday deb o'ylaganmidingiz? Ha? Bagaj ham o'ziga yarasha normal avtomobil. Nimagadir bizlar bozorimizga kam kirib kelmaydi. Video ham bularda RS versiyalari bor, sportivni versiyalari bor, Volkswagen Golf'ni yurishlari vobshe komfortni juda ham shustir avtomobil. Zo'r mashina. O'rtoqlar, Mercedes Benz, qarochi 211 3.5lik, yili 2007-yil, narxini bunaqa bizlarda yo'q-da, endi to'g'risini. Narxi hozir boshlanish narxi startda endi 130 ming tomon deyilyaptimi? Endi dollarda hisoblasak, deydi 13 ming dollar bo'ladi. Mashinaning holatini bir tomosha qilinglar-da. Diskalari originalmi? AMG support, ventilyatsiyali nimalari bor, disklari bor. Ichini qarang, ichini tushiring. Ana nimani ruldan qilingan ekanda. Ana tamitski. Amerikanka ekan mashina, nimasidan ko'ryapman, tablolardan ko'rib turibman. Nimalar? Amerikanski nima uchun? Mana amerikanski, mana bu tablo milda yozilganda, kilometrda emas, milda. Amerikanski hammasida milda yoziladi. No, mashinaning holati o'rtoqlar juda ham yaxshi, priyatni. Panoramali lyuklari bor ekan, pamissiya yana polniy elektr paketda Harman Kardon, kecha bu muzikani nimani Usmon Xo'janing 211 da eshitdik, universaldi. Mashinani Harman Kardonga gap yozib kelgan. O'ynab borardim lekin kecha biz kelgan. Mana, svetli koja. Maksimal skidka qilsangiz qanchaga berib yuborasiz bunda? Maksimal skidka. 120 dan baland. 120 dan baland. Qarshi 12500 dollar bo'lsa berib yuborasiz-a? Shunday bo'ladimi? Yo'q, 120 ga berib yuborasizmi? Yo'q. 3.5lik. 3.5lik endi hamma mana bu 5-5 ni yaxshi ko'radi-ku. Masalan, men 3.5 qolsa, balkim 5-5 tishlikka yopishtirgan bo'lardi. Bu normal holat. BMW'chilar uni tan olmaydi faqat. Har doim aytib ketaman. Mana bagajniki. Lekin mashina bagajlari xo'jini juda ham zo'r. Qani shu O'zbekiston bo'lib qolsa hozir, ha? Mana bu narsa menga yo'q. Bu addini sotiladi mana shu? Addini shunda sotiladi mana shu. Har birta obzor qilgan paytda mana shuni yopishtirib olishim kerak. Endi BMW ga ham obzor qilgan paytda shuni yopishtiraman. Mercedes qilgan paytda mana shu AMG ni yopishtirib olaman. Obязательно qilaman shuni. Disklarga gap yo'q mashinani. Qarochi mashinani endi somondan aytishyapti. 120 ming somondan sal balandroq narxga bo'lsa berib olgan joylar bo'lgan. Kraskalari bormi yo'qmi? Qarashib bir yevropeyska, qarashib amerikanski, mol ranglari ham bu qora emas bu. Ha, qora emas bu. Bu qarochi manaqa svet ekan, qarashib kofeinli svetdi, ichki bleski bor, tumli svetdi. Unda qarasangiz qoraga o'xshab ko'rinadi, lekin samzer qora emas, mana ko'rib turibman, rangi qora emas. Lekin mashinaga ham bo'lishi mumkin. 211 har qalay Mercedes bu. Bunga boshqa ta'rif kerak yo'q. Mana yondagi profildan shunday bitta tushirib yuboring, odamlar ko'rib mazza qilsin. Qanday ko'rinadi? O'ziga ham yoqyapti. Volkswagen kirib ketyapti, BMW fanati bo'lsangiz ham. Mercedes ko'rgan odam baribir yaxshi ko'radi. Iloji yo'q. Operatorimiz yaxshi ko'rgan avtomobillardan biri E60. Narxini sraz aytaman, Spark narxi 7,5 ming dollar. Maksimal skidkam yo'qmi, chansim bo'ldi. Maksimal. Ha? Haftodaki. Qarshi 7 ming dollarga berar ekanlar qarshi mashinani. Sparkdan arxiga. Mana bularda aytsa bo'ladi. Bu BMW, umuman BMW paketlansin ichiga bitta mana shu BMW chiqqan, bunga o'xshagan BMW boshqa yo'q. Imina mana shu oldi faralari ham, orqa faralari ham boshqacha chiqqan. Bunaqa BMW boshqa chiqmagan. Chan litrang? 208lik, qarochi, polnosti avtomatda. Saloni tikanli ekan.
Endi bu o'ylaymanki, bu minusga kirmaydi. BMW uchun bu normal holat. Lekin birinchi marta ko'ryapman, mana ularni kechangani BMW kupega o'xshab qayilgan. Mayli, materiallikka men bitta o'tirib ko'raydi shuni. Bismillah. To'g'risi kojadan yaxshi. Sababini aytaman, qizib ketmagan. O'zim oqshom issiqqa turibdi-ku, qizib ketmagan, mana sidenlari ham zo'r. Agar buni nima deydi, avto nima deydi, material dedim. Shundan qilsa вообще идеал bo'lar ekan. 208 avtomat torpedadan olganda 7000 dollar. A gujovardagi mashina aka? Bu qayerdir urilgan bo'lsa ham, turtilgan bo'lsa ham, yoki orqasi urilgan bo'lsa ham, ana nima negativ kommentariy yozayotganlarga aytaymanda, bu mashinalar любой mashinadan o'sa bermay chiqargan avtomobillar hammasidan zo'r. Ин пропана. Пропана, ин. Газ пропан. Жижинный газ. Заводской? Не. Мондаге. А бензин зура, ин? Не. Бензин зура газ. Амон. Короче, жижинный газ, ин. Бринчи март курем, можно массаны. Номер он так курсит мемис. Инде, манавлар. Пластиковый шарик, ин. Машина. Ko'r ona rezinkalar ketgan joylari bor. Endi 7000 dollarga sizlarga qanaqa avtomobil berish mumkin? BMW E90 o'rtoqlar yili 2010-yil. Hozir 2 litrlik dizel ekan. Narxi 9.5 ming dollar so'ralyapti. O'ylaymanki, tortsa 8.5 ming dollarga berib yuboradi. Endi baho bergan 8.5 ming dollarga arziydimi yo'qmi? Kommentariyda sizlar. O'rtoqlar har doim kutgan 204 bu restyling emas. Restylingda farlar boshqacha bo'ladi. Yili 2010 so'raydigan narxlari endi dollarda sizlarga aytaman 14000 dollar so'rayaptilar. Skidkada pomoyim dedi 12000 dollarga beradilar. 12000 dollarga berasizmi? Ha? Yo, undan ham arzon berasiz. 10000. 12000. Bu boshqa bo'lmaydi. Короче, beradigan narxlari 12000 dollar. Lekin so'rayotganlar 14000. Endi bizlar bozor-ku. O'zbek, tojik hammasi bozorda yuradi. Demak, bozorga tortishib 12000 dollarga olsa bo'ladi. Bu mashina bizni bozorimizda GTT sotilgan narxi 24000 25000 dollar bo'ladi. Endi shu hisobda dvoynoy eshiklari. Shunga qaydagan? Ha. Shunga qilinganiga shuncha og'irroq ekan. Salon chiroyli. Bu BMW Troika bilan nima? Konkurent avtomobil. Polnost usti panoramali krisha 204. Buni olganda yaxshi avtomobil op minadigan. Чан пробег, неч пробег, ака? 105000. Машина 105000 юрган экан, ортоқлар. Сапарстондан балдашга салды. Йоқ, э? Алып кетмоқчы болыптым. Ана битта биз эмас экенбиз, бу Тойшонда машина кыскарган. Улустондан кейин машинаны нарыкка сорап кеткен экен, билип кеткен экен. Ну. 12000 доллар, 2 марта арзилган автомобиль, ортоқлар. Хамы сиденлер бар, электроника. 12000 dollarga o'ylayman. Mashinaga gap yo'q. Mashinaning kraskasi bormi aka? Hamma joy radnoy. 100%. Farlarni polirovka qilish kerak ekan. Bu endi odatiy hol. Shu klassni umuman olganda mana shu orqa farasi menga ko'proq yoqadi. Restyling ham o'zgarmagan, mana shu fara qolgan, far oldi fara o'zgargan. Mana shu stvol haqiqatan ham chiqqan ekanmi? BMW shiklar. Mana bu glushitel ikkalasi ham chiqqan. Truba orqaga qaytmagan. Nastayash. Bundan boshqa narsa kerak emas. O'rtoqlar 2015-yil 212 restyle 2 litrlik. Narxi 18000 dollar so'ralayotgan narxi ekan mana shu mashina. Salonlar ideal holatda. Endi o'z joy tor ichlarini tushirmaymiz. Tushiraverasiz, oynasini tushiring, mayli, nimasini olmang. 18000 dollar. Endi bu mashinani agar narxini kelsa, yana arzonroq qilib beradi. Holatini qarang.
Ana aytadiku, shuna mashinalar ko'rsam jilagim keladi deydiku. Endi buni narxlarini ko'rsa, vaqti jilavargim keladi. $18,000. O'rtoqlar, $18,000. Endi mana kameralar endi bilmadim, popularni ekanmi? Xuddi narxi o'zimizda 15,000, 16,000, 17,000 dollarga. И bu $18,000. Endi to'g'ri, Camry надёжный avtomobil. И Mercedes-ga nisbatan uni nima ko'p kamroq buzilar, lekin bu bergan emotsiyani Toyota Camry bera olmaydi. Assalomu alaykum. Mashina kiya? А? Сад понзда? Савдо чам билмеша, дусалмеша, а? Короче, F10 2014-йил нархи где-то $20,000 атрофида, ўртоқлар. Бизларда йўқ, лекин нимага бизларга айтди $10,000га оласан деб, $10,000га бермасканки Тожикистонга? Кеч шунақа эшитганмидик? $10,000га оласан деилганда, ну, ҳисобга нечта ҳозир F10 сўраганмиз, нархи $20,000. Bizlarda necha pul bo'lishi mumkin? 35 lar bo'ladi. Tochishni. Aniq bizlarga qimmat bo'ladi. 2 litrlik dizel ekan. Nima uchun dizel? Dizel o'zimni olganda надёжный motorda, shuning uchun ham dizel. Keyin bu yerda dizel sal tozaroq bizlarga nisbatan ko'p ishlatmaydi bizlarga dizelni. BMW F10 $20,000 dollarga. Ну, цена относительно yaxshi. Olishga arziydigan avtomobil. Nechta BMW F10 mingan odamlar bilan savol javob qildik. Mashina kaprizmi yoki qanaqa mashina desak, mashina umuman kapriz emas ekan, mashina вообще надёжный, yaxshi avtomobil. Shuning uchun narxini o'zi ushlab turibdi. Narxi $20,000. BMWga adinlar respekt, faqat BMWchilar Mercedesga respekt qo'ya olmaydi.